Nefropatologimiz bo'lganliklari uchun man aytishga jazm qildim. Farzandlarim bor, egizaklar. 7 oylik chala tug'ilishim natijasida travma bilan tug'ilishdi ular. 3 oydan keyin doktor qo'yyapti diagnozini ДЦП. 3 yilgacha olib bormagan joyimiz qolmadi. Namangan, Andijon, Farg'ona, o'zimizda, hatto Toshkent ham. Biz Rossiyaga olib borish paytida, ya'ni yanvar oyida vrachimiz Dilrabo Toshpo'latov kirib, shu mahsulotni olib boryaptilar. Man qanaqadir chin dildan ishondim. Mana hozir beshinchi oy o'tib tugayapti, natijalarim oldingi natija aytganlaridek 4 kun axlat qilmas edi. Bizga bayram edi. 4 kundan keyin axlat qilsa. Ertasi kuni to'rt marta qildi, обед gacha. Shunda ichida shlaklar, qora har xil narsalar bilan har kuni mana. Ikkinchi natijam oyoq qo'lida tonusi bor. Kimda agar ДЦП nima bo'lsa bilishadi. Chonlari yopishgan, ocha olmaydi, kela olmaydi. Shu hozir qo'yib yuborildi. 3 yoshli 2 oyda pampersdan chiqdik. Aqliy faoliyat o'sdi. Faqat boshini ko'tarib xohlamasida harakat qilishdi. Hozir ingalayapti, o'tirishni boshladi. Xohlasalar videolarni ham ko'rsatishim mumkin. Yana natijam mani o'tirishni boshladi, o'zini boshqarishni boshladi. Ha, eng zo'r natijam mani 3 yil ichida sochim oqarib ketdi. 37,8 da isitmani ko'tarolmasdan supurgi berardi. Shu qoldi. 5 oydan beri mana xoh ishoning, ishonmang, supurgi bo'lgani yo'q. Shuning uchun shu yerda yoningizda turibman. Bir ishonasizmi, ishlayman, o'qituvchiman. Ishga ketganimda ham ayam yonimda qaraydilar. Har tanaffusda 5 minutda, "Ay, bolalar yaxshimi?" O'ylab turgan bola isitma chiqaradi, supurgi berib yuboradi. Ishimni tashlayman, yuguraman больница ga birinchi yordam. Mana hozir 38,5 isitma bo'ldi u kuni. Shu bir oycha bo'lib qoldi. Supurgi bermadi. Eng yomoni Zuhrada ham bo'ldi supurgi. Shu ikkalasida mana hozir qoldi. Xohlasiz mana natijalar hamma yo'g'im bor. Bularni olib kelgan insonlarga, shunaqa vrachlarimizga man judayam cheksiz ona sifatida o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat sizlarga, borlaringga shukur.